Avia turizm dünyanın ko'plab davlatlarida rivojlangan sayyohlik yo'nalishi endi yurtimizda. O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasi tur operatorlar, agentliklar va parvozni xush ko'ruvchilar uchun ilk bor vertolyotda sayr qilish xizmatini taklif etmoqda. Soat 9:30. Toshkent xalqaro aeroportining mahalliy yo'nalishlarga xizmat ko'rsatuvchi Toshkent 3 terminali. Aynan mana shu yerdan aviaturizmning ilk yo'lovchilari parvozga yo'l olishdi. Faqat samolyotda emas, vertolyotda. Ular orasida biz ham bor. Vertolyot tur bizga hatto bir bor bo'lsa-da ko'rmagan tabiatimizning betakrorlarini qush parvozi balandligida barcha ko'rish imkonini beradi. Yetib borish qiyin bo'lgan hamda sivilizatsiyadan anchiroq bo'lgan maskanlarga tez va qulay yetib borish. Mana ushbu aviasayrning yana bir ahamiyatli jihati. Mi-8 MTV-1 ishonchli vertolyot va o'z kasbining ustalari bo'lgan uchuvchilar hamrohligida respublikamizning istalgan nuqtasiga sayr uyushtirishingiz mumkin. Ushbu vertolyotlar yo'lovchilarni Qoraqum barxanlaridan tortib balandtog' tizmalari yetaklarigacha juda osonlikda yetkazadi. Oradan 25 daqiqa o'tar-o'tmas vertolyot ekipaji bizni dastlabki manzilga olib keldi. Chorvoq suv ombori. Odatda bu yerga kelish uchun avtotransportda o'rtacha 1 soat vaqt ketadi. Sayyohlar aviakompaniyasining 16 o'rindiqli VIP klassli va 22 o'rindiqli ekonom klassdan iborat vertolyotlari xizmatidan foydalanishi mumkin. Samimiy suhbatdoshlar, yoqimli parvoz va albatta tabiatning chek-chegarasiz manzillari. Mana shuning o'zi sayohatning yorqin lahzalari. Chotqol milliy tabiat bog'i hududida joylashgan ko'llar orasida Urungoch, Ixnoch, Shovurkul va Bodakkul tabiiy yodgorliklar ro'yxatidan o'rin olgan. Aynan ushbu manzillarga yetib borish uchun esa shahardan avtotransportda bir necha soatlik masofani bosib o'tishga to'g'ri keladi. Bundan tashqari ko'llarga yetib kelganingiz bilan yana 1-1.5 soat piyoda yurish lozim. Vertolyotda esa aynan ushbu suv havzalarini nafaqat tepadan kuzatish, balki uning yoniga qadar yetib borish imkoni bor. Damda biz Chotqol milliy tabiat bog'ining eng zo'r maskanlaridan biri bo'lgan Urungoch ko'liga ham yetib keldik. Ushbu ko'lga kelguncha biz mana shu vertolyotda uzog'i bilan 1 soat yo'l bosdik. Vaholanki avtomobilda keladigan bo'lsangiz, ushbu yo'lga 3 soat vaqt talab etiladi. Demakki, vertolyotdagi parvoz anchayin qulay. Ko'pchiligimiz sayr vaqtida biror bir manzilni faqatgina bir nuqtadan tomosha qilishni emas, balki uni turli rakurslarda ko'rishni istaymiz. Ammo doim ham buning iloji yo'q. Boisi u tog'dan bu tepalikka o'tguncha ham ma'lum vaqt talab etiladi. Vertolyot turda esa bir paytning o'zida baland tog'larni har tomondan ko'rish imkoni bor. Keyingi manzilimiz esa milliy tabiat bog'ining yana bir o'ziga xos maskani Ixnoch ko'li. Bu yerga oddiy sayyoh har doim ham kela olmaydi. Boisi ko'lga eltuvchi avtomobil yo'li o'ta xavfli. Shuningdek, ko'l oldiga yetib borguncha ham yana piyoda yurish talab etiladi. Shu boisdan suv havzasiga sayohat qiluvchilarning soni u qadar ko'p emas. O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasining parvoz qiluvchi Mi-8 MTV-1 rusumli vertolyotlarida biz ayni damda Ixnoch ko'liga yetib keldik. Ko'p qirrali ushbu vertolyotlar har kuni parvozlarni amalga oshiradi. Ushbu vertolyotlarning imkoniyati haqida esa uchuvchimizdan batafsil ma'lumot olamiz. Aytingchi, ayni damda biz qancha balandlikda ushbu ko'lga yetib keldik? Mana bu vertolyotning imkoniyatlari haqida to'liq ma'lumot bersangiz. 2400 metrda hozir uchib keldik bu balandlikda. Ya yo'lovchilar 22 ta odam olib kela olamiz bu yerga. Yuk vertolyot ichida 4 tonnaga dur olib kelamiz. Kelish masofamiz bir yerga 55 minutda yetib kelamiz. Bu vertolyotlarimizda ichiga ikkita yordamchi
toplumunu bak koyganımızda biz Qoraqalpoqqa dur, yetib bora olamiz. U masofa deganimiz 1000 kilometrga dur, 5 soat, 5 yarim soatga yonilg'imiz yetadi. Tur agentliklar tomonidan yurtimizga sayohat qilish istagida bo'lganlar uchun turli sayyohlik yo'nalishlari taklif etilmoqda. Ammo bugungi sayyohning o'ziga yarasha talablari bor. Bu kabi betakror tabiatga yetib kelish uchun ular albatta tez, qulay va xavfsiz marshrutni tanlashadi. Bu borada yangi taqdim etilayotgan yo'nalish ular uchun ayni muddao. Tabiatimizni boyligini ko'rsatish uchun mana bu juda ham yaxshi bo'ldi. Juda ham qo'l keladigan bo'ldi bu turlarimiz. Har bir turistimizga oson bo'lavermaydi bu yerlarga kelib ketish. Vertolyotda kelishni sabablardan biri bu go'zal tabiatimizni qush parvozida ko'rish. Sayyohlik yo'nalishlarimizni ko'ramiz hali. Buni ekstremal sevuvchi naqa turistlarimiz uchun ham ancha sayyohlik marshrutlarimiz bor. Ushlarni taklif qilishda kelajakda qo'l keladi deb o'ylayman. Soat 12:20 va biz poytaxtdamiz. Oradan o'tgan 3 soatlik sayohat albatta unutilmas lahzalarga boy bo'ldi. Sinov tarzida amalga oshirilgan ilk sayohatimiz davomida Toshkent viloyatining hali ko'pchilik uchun notanish bo'lgan manzillarga yetib borish imkoniga ega bo'ldik. Yo'nalishlarni takomillashtirish, vertolyotlarga buyurtmalar berish bo'yicha milliy aviakompaniya tomonidan hali qilinishi lozim bo'lgan ishlar bor, ammo tur operatorlar hozirdanoq ushbu xizmatdan foydalanish imkoniga egadirlar. Yurtimizning har bir go'shasi o'ziga xos va ajoyib. Ularni ko'rish uchun bir yoki ikki kun yetmaydi. Ammo vertolyot illyuminatorlaridan esa qisqa vaqt ichida tabiatimizning betakrorligini tarixga muhrlash va taassurotlarga boy fotosuratlarga ega bo'lishga ulgurasiz.